Brolar, bugun sizlar Pixel X kanalidasizlar. Sizlar bilan birinchi o'yinimiz o'sha trendda bo'layotgan o'yin Put Pixelia o'yinini o'ynaymiz. Qani bo'lmasa go! Bu hamma o'yinda birinchi level albatta oson bo'ladi. Qani ko'raylikchi. Voy, блин. Oson bo'ladi. Qani bilib oldim ko'z qayerdaligini. Tushunmayman. Ya billah. Qani ikkinchisi bu salgina qiymatlidan. Ha, men oldim. Ya bismillah. Voy billah. Hech qisi yo'q, men bilib oldim qayerdaligini. Ya billah. Men tushunmayman, брат lar. Ha, bu uchinchi levelga keldik. Bu juda ham oson deb o'ylaysizlar. Oson albatta, ammo oldinda yana ko'p level, voy блядь. Oldinda ko'p levellar bor. Ammo bu voy блядь. Qo'rqmanglar, hozir o'tamiz, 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 o'tamiz. O'tamiz, o'tamiz. Kim o'tamiz dedimmi? Nima trendda bo'layotgan o'yinda voy. To'rtinchi level osonroq. Bu bizning birinchi videom, bu bizning birinchi videomiz bo'lishi mumkin. Ammo bundan keyin ham ko'p videolarni chiqarishga urinaman. Oh. Voy бля. Bu men birinchi ko'rganimda osonroq deb o'ylagandim bu Pixel o'yinini, ammo unchalik ham voy бля. Oson emas ekan. Ammo endi bu bundan ham qiyinlari bor, ammo o'ynashga voy бля. Bo'ldi, yutamiz. Va birinchisida ketdim. Hozir o'tamiz. Bu mana qilmoqchi bo'pti. Yalloh, va o'tdim. Albatta bu 7-level, 7-level, level ekan. Bu ozgina qiyinlashib boradi. Lekin shunda ham biz uddalaymiz. Voy бля. Bu voy бля. Bu trendda bo'layotgan o'yinda, shuning uchun ko'proq voy блядь. Voy. Sakra, sakra, voy бля. Bilmadim o'zi shunaqa haromchi o'yinda, bu haromchi o'yinda bu. Hozir uddalaymiz buni, uddalaymiz, yalloh. Yo, palonga. Yo, yo, yo. Ko'ringizmi? Oson bu, oson. Osonligidan bu. Voy. Bo'ldi, bo'ldi, bu yoqqa sakrash kerak ekan. Voy бля. Bo'ldi, bilib oldim qanday qilib o'ynashni. Mana chetda turamiz, kirgandan keyin shu sakraymiz bo'ldi. Voy бля, ana, ana. Bu 8-chi osonroq ekan. Ha, bu nima to'siq yo'qmi? Voy бля, orqadan kelyapti. Bu orqadan keladi, orqadan pichoqlaydi desam, oson ekan. Okay. Kanalda qisqacha gaplashsak bo'ladi. Voy. Kanaldagida qisqacha gaplar bor. Bu kanal qachon 100 ming bo'ladi, keyin syomka qilib boshlaymiz. Ungacha yuzimizni, boshqa narsani ko'rsatmaymiz. To'g'ri, bu yerda gapirmasligim kerak edi. Voy бля, voy бля, voy бля. Albatta obuna bo'lishni unutmanglar. Bu obuna qilishingiz bizga juda ham shartdir. Kerak. Voy, voy, voy. Ay bo'ldi. Voy, chop, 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 chop. Ulguraman dedimmi? Ulguraman albatta. Ikki minutda mol. Ha, bu juda ham hamma o'yin yetsa keladigan o'yindir bu. Albatta bu birinchi o'yinimiz emas, yana bundan ko'p o'yinlarni o'ynaymiz sizlar bilan. Sizlar emas, men o'ynayman. Qisqachasi. Qiziqarli o'yinda, juda ham qiziqarli o'yin bu. Chotki o'yin, chotki. Bunaqa o'yinni ko'p odamlar o'ynab ko'rgan, videoga chiqargan. Men ham sizlar bilan o'ynab ko'rmoqchiman, qanchalik oson qiyinligini. Bunday qilib turamiz. Oh, otdim. Men shu men bilaman, o'yinlarni juda zo'r chotki o'ynayman. Voy бля. Bildim, shuning uchun bu yoqqa sakradim-da men. Ko'ringmi? Ana, voy бля. Sakrash ekan, sakrash kerak ekan. Voy, бля. Ko'ramiz, ko'ramiz hozir. Meni bunda mol deb o'ylayapti-da. Men mol emasman-da. Ha. Bilasizlar, men ham hali like bosishni unutmanglar. Eng keraklisi shu like bosish. Like bosmasangiz video ham chiqmaydi. Va shunday qilib yuramiz. Keyin shu aniq bir narsa bo'ladi. Bir narsa bo'ladi shu yerda. Bu mening birinchi videom, shuning uchun uncha qiziq emas bo'lishi mumkin, ammo men buni qiziq ay bo'ldi. Qadrini o'chiramiz. Chop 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 chop. Oy, ana meni ishontiraman deb voy бля. Qani ya, bismillah. Ishondilar, sakrashimga. Men sakrayman, men sakrayman, men. Ha. Yallah, voy бля. Men ishonmayman baribir. Biz baribir uttalaymiz hozir. Qani go, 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 voy бля. Hali yutamiz baribir sizlar. Bizlar nima uchun desak, bunaqa o'yinlarni cho'tkaymiz sizlar. Qani, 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 bu. Ishda tuzoq bor, men bilaman og'irda. Anani aytdim, ana. Voy бля. Men yutaman baribir. Like bosishni unutmanglar albatta. Like juda ham muhimdir bizlar uchun. Go, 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 go. Бля. Shunda o'taman, ana o'taman, o'taman, o'taman. Qarab turinglar, qarab turing, qarab. Ana, vo, chut-chut qarab turibman, qarang. Бля. Qarab, bo, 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 bo. Voh. Voy, бля, orqadan pichoq taqadi hozir. Qara, qara, qara. Go, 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 go. Qani, yolg'iz. Voy, бля. Qani, chop, chop. Xuddi bir narsaga o'xshataman-da shuni. Qo'li yo'q odam qanday qilib qo'li bor ekan. Qo'lni ko'rmay turibman-da. Voy, бля. Qo'lim juda ham voy, бля. Ko'tarilib kelyapti liftdek. Mana bunga ishonaman, qarab turing. Bu osonroq ekan boshqalarga qaraganda. Voy, бля, oson emas. Uni sizga tavsiya qilaman, chotka o'yin ekan bu. Voy, бля. Ammo endi bosh chidaydigan odamlar o'ynashi kerak ekan. Eng zo'r o'yin. Yetishaman, yetishaman, yetishaman. Yo'q, ketdi. Mana bu oson kechyapti, lekin oldinda juda ham ko'plari bor yana. Voy, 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 liftmi nima bu? Portal qimirlayapti. Yetishaman, yetishaman, yetishaman. Chotka o'yin ekan, sizlar ham o'ynab ko'ring, qanaqa qiziqarliligini bilib olasiz. Bu kanalingiz Pixel X yodingizdan chiqmasin. Yana ko'p videolar chiqarishga harakat qilaman. Voy. Ammo ko'proq likingiz yetishi kerak. Like bosing, like, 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 like. Bu like 1000dan o'tgandan keyin ikkinchi video taq bo'lib turadi. Tayyor bo'lib turadi. Bilasizlar, buning ismi bu Play Marketdan chiqmaydi bu. Noyob o'yin, nima desak, trackdagi o'yin. Bu kanalni yaratishimdan bo'lmadi. Hech gapirmadim. Voy, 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 voy. Men ko'proq men inglizcha gapirish kerak, to'g'ri, ingliz tili kursiga qatnayman, chunki men chot inglizcha gapiraman. Nima edi u tankdagi? I want to be how are you? Chot gapiraman. I want to be how are you? Bo'lmay shu levelni o'tgandan keyin ikkinchi qismini ham chiqarishga harakat qilaman. Bu kadrni kesib tashlaymiz. Oh, cho'tki qilib o'taman. Mayli, shunday qilsam bo'lmaydi. Ha, bundan keyin juda ham qiziqli video bo'ladi, qiziq video. Nima uchun bu videoda faqat o'zim chiqmayman, yana boshqa do'stlarim bo'ladi. Xuddi anavi blogerni taniysizmi? O'zbekistonlik Omonxon, Kamol Qahhorov, ana shunaqalar qilib chiqaman. Ay, yo bismillah. Hozir shu bilan birinchi qismi ketdi. Goodbye. Endi qismni albatta kuting, obuna bo'ling, like bosishni unutmang. Xayr.